Gulnora opaxonasida baland ovozda gapirish va asabiylashish taqiqlangan. Aks holda gullari so'lib qoladi. Kayfiyatga qarab munosabatda bo'lar ekan insondek. Rahbar ayolning hayotiy tashvishlari va ishdagi muammolarining guvohlari ham ulardir. Eshikni yopib qo'yaman, ular bilan gaplashaman. Bir guruh o'sayotgan o'simliklar orasida Xitoy atirguli ham bor, ammo u negadir avvalgidek emas. Ana shu menda armon. Buning sababi nima? Xalqaro yer kunida Gulnora opa singari tabiat taftini his qilib, undan kuch olayotgan mehmonlarimiz bilan suhbatlashamiz. Ikki uy orasidagi tut daraxtidan nega voz kechilmaganligi, tog' yonidagi tabiiy dorixona haqida batafsil to'xtalamiz. Barcha-barchaga salom, efirda men Baxtiyor Turaxonov va bugungi dasturimiz ham e'tiboringizdan chetda qolmaydi deb o'ylaymiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Bugungi dasturimiz qahramonining oldiga ish bilan kelgan odam nima maqsadda kelganligini unutadi. Buning sababini keling tomosha qilsak. Gul do'koniga boradigan bo'lsam, o'zimda yo'q gullarni olishga harakat qilaman. Tasbih gul deydi buni. Mana qarang, tasbihga o'xshaydi. Buni olganimda ko'kartirlarmikanman, yo'qmikan deb juda ham o'ylandimda, uncha yaxshi ko'karmadi. Keyin bunga gapirdim, senga nima qilib beray-ki, chiroyli ko'karishing uchun dedim. Vitaminlar qo'ydim. Keyin har kuni suv berib turdim. Quyoshni oldiga qo'yib ko'rdim. Sal quyoshdan beroq qo'ydim. Da, juda ham yaxshi ko'karib ketdi mana. Mana shu gullar beozor. Shuni qirqib o'zini dorisiga botirib, ekilsa ko'karib ketaveradi. Tol gul deydi bunida. Har bitta gulning o'zini hayoti, o'zini mazmuni, o'zini yashash tarzi bor. Kalanxoya deydi, agar tomoq og'rib qolsa, shuni bargidan olib, yaxshilab yub, chaynab olsa, tomoq shuni yaxshi bo'lib qoladi. Juda ham foydali. Yoki bo'lmasa bir joyda yara bo'lib qoladi, bolalar ayniqsa yara bo'lib qoladi bolalarda. Olib, yezib, shuni yarani ustiga qo'ysa, shu kunda o'zida ham yaxshi qoladi. Kim so'rsa berib turaman, tabiiy gullarni. Agar aloyni ichidagi yilini asal bilan aralashtirib yib tursa inson, birinchidan oshqozonni davolaydi. Ikkinchidan sog'lom ko'rinadi, tiniq ko'rinadi, ham ovqat hazm qilishi, yazva deymiz, gastrit deymiz kasalliklarni oldini oladi. O'zim ko'rganman. Toza asal bilan aralashtirib, ertalabki nahorga iste'mol qilinsa, barcha kasalliklarni o'zimdan ochib ketadi. Yuzga ham bu juda ham chiroyli maska, demak, niqob qilsa bo'ladi. Ayollarimiz bundan unumli foydalanadi. Ko'pchilik do'konlarim aloyni shoxidan so'rashadi. Berib turaman, astoydil marhamat. Olishsin, chiroyli bo'lsin, go'zal bo'lsin, sog'lom bo'lsin. Men bundan faqat xursand bo'laman. Endi bunday sharoitda ish ham tezroq bitadimi? Tezroq bitadi. Ishxonaning atmosferasi toza, dili yayraydi, ish ham unumli darajada ketaveradi. Ukkalari to'yib-to'yib nafas oladi. Lekin gul odam tanlaydi. Hammani ham xonadonda bunaqa gurkirab ketmaydi gullar. Keling, Gulnora opani suhbatimizga chorlasak, ularni taklif etsak. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz, keling. Rahmat. Sizni endi qanday tanishtiraylik? Rahbar ayol debmi yoki bulcha ayol debmi? Ikkalasini ham tanishtirsangiz bo'ladi. Haqiqatan ham men bir necha yildan beri tuman rahbari, boshqarma boshliq lavozimlarida ham ishlab kelganman. Va gullar doim sizga hamroh bo'lgan. O'zim ishlagan xonani gul bilan doim bezatganman. Va e'tiborlisi, agar boshqa bir ishga o'tadigan bo'lsangiz, gullarni qoldirib ketgansiz va bu haqda bizga quyidagilarni aytib bergan edingiz. Keling, gaplaringizga quloq tutsak. Ishlaganingizdan keyin boshqa tumanlarga rotatsiya degan so'z bordi. Men gulni tayyor qilasiz, chiroyli qilasiz, yetishtirasiz, katta bo'ladi-da, boshqa ishga o'tishga to'g'ri kelib qoladi. Shu gullarimni qizg'onibdi endi masalan. Odam gulni qizg'onadi-da, tabiiy. Olib ketib qolsam, bu yerdagi gullarning yarmi bu men nobud bo'lishi mumkin. Bu tabiatdan shunaqa, u joyiga ham o'rganadi-da. Chunki men ko'pincha gullarni qoldiraman.
Mana shu gul men 13 yil avval olgan edim, kichkintay edi juda ham. 6 dona olganman. Shundan keyin men boshqa tashkilotga ishga o'tganman. 6 yildan keyin qaytib kelsam, qolgan 4tasi nobud bo'lgan. Lekin mana shu 2tani shogirdim Mansur degan yigit opamni gullari deb o'zi parvarish qilib, o'zi qarab, o'zi suv quyib, juda ham mehr berib qarab. Yana qaytib kelib, xuddi shu gulni o'zim ko'rdim, ko'zim bilan ikkalasi hali ham turibdi-da. O'z xonangizga kirgan ko'pchilik aynan shu gulga e'tibor qaratadi. Birinchi beradigan savolim, tabiiymi yoki sun'iymi dedi. Men aytaman, marhamat ushlab ko'ring qo'lingiz bilan. Bemalol tabiiyligiga o'zingiz ishoning. Endi bizani ishimiz shunaqaki, pensiya tayinlash uchun boratda. Necha yil mehnat faoliyati qilib, asablari charchagan, xonamga kiradi ularni kayfiyatlari butunlay o'zgaradi. Chiqib ketgisi kelmaydimi ekan? Ketgisi kelmaydi. Shu gulni olganimda mana shu bitta shoxchasida edi. 13 yil davomida shu darajaga keldi. Bu gulni internetdan o'qib, qanaq parvarishini o'rganganman. Mana shu ustidan suv quyish kerak. Ana shuni quyish kerak, butun tanasi suv ichish kerak ekan. Butun tanasi suv ichsa yaxshi ko'karadi. Mana shu shoxcha bor edi, bemlar qo'yardim. Keyin bunga qo'ydim. Endi hozir o'zim bo'yim yetmaydi, shogirdlarim yetaman, bo'yimizning bolalari bor, suv quyishga yordam beradi. Kirganda hamma so'raydi, suniymi bu gul deyishadi. Yo'q, bu suniy emas. Bu tabiiy gul deyman, suniyga o'xshaydi. Shoxlari yerga yotib, xuddi so'liganga o'xshab qolib, juda ham xunuk bo'lib ketar ekan. 40 tik mana. 40 qanimizda bu gulni yangi shoxchalar kelib chiqar ekan. Qancha 40 qansangiz, yangi barg chiqib, yangi barg'imni ko'tarar ekan. Xonaki o'simlik hisoblanadi, aureya deb nomlanadi. Bizda institutda ham o'stiriladi. O'sishi yaxshi, lekin 2 yildan beri o'syapti, 1 metrdan o'tib qoldi. Bizni sharoitga moslashib bo'pti-da bu. Bir xilgizni moslashishi ham qiyin uni. Agar bunga 1-2 kun har xil sabablarga ko'ra suv quymay qo'ysangiz borku, uchlar sarg'ayib qoladi. Shuning uchun dam olish kunlarida ham chiqib qarashib kelaman. Shunaqa. Yaqinlarimni qanchalik yaxshi ko'rsam, men gullarni ham shunchalik yaxshi ko'raman. Kelingan lavhamizni tomosha qilsak. Gullar kayfiyatga qarab munosabatda bo'lar ekan insonlar. Ba'zi hollarda xursandchilik vaqtimda menimcha gullarga yana ham parvarish qilishi osha boraman shekilli o'zim bilib turaman. Gullar ham menga kulib turib qaraydi. Shunaqa xursand bo'lib ketaman. Ba'zi hollarda xafachilik ham o'tadi. Bu hayotda endi albatta. Xafa bo'lgan vaqtimda meni nazarimda hammasi menga qarab turib, sabr qilsangiz hammasi yaxshi bo'ladi, hammasi o'tib ketadi deganday nazarimda. Va ularga aytaman, eshikni yopib qo'yaman, ular bilan gaplashaman, kerak bo'lsa ko'z yoshi ham to'kib olaman. Ular meni sabr bilan eshitadi. Ko'p dehqonlar sabzavotchilik bilan shug'ullanuvchilar hammasi gapiradi-da baribir. Gaplashadi, vaqti kelsa dardini shu o'sha o'simlikka, mevaga aytadi-da. Bular ham qanaqadir bir oziq qolsa kerak-da onda insondan ham. Xodimlar bilan yig'ilish qilayotganda aytaman, bir narsadan muhokama ketsa, sekin-sekin deyman, sekin gaplashish kerak. Chunki mana atrofimdagilar xafa bo'lib qoladi. Sekin gaplashib ham muammoni hal qilish mumkin. Xuddi men xafa bo'yandek, u ham xafa bo'yotgandek bo'ladi. Tabiatga mehri boshqacha bo'lsa, uy qurilishida ham daraxtlar asrab qolinadi. Ha? To'g'ri. Mana sizning misolingizda. Mana shu misolga. Ha. Bizani qo'lingizda, men xo'jayinim aytadilar, 200 yil bo'lsa kerak bu daraxt deydilar. Chunki ular hozir 70 ga kirgan bo'lsalar, ular kichkinalik paytlarida daraxt juda katta bo'lganda, o'sha tut daraxti. Tut, oq tut daraxti. Shunaqa bo'ldiki, barmi bolalar o'z katta bo'yapti, uy qurish kerak. Quradigan joyimiz o'sha tomon bo'lib qoldi-da. O'sha qanaqa daraxt bo'lsa, o'shani atrofiga, bu yog'iga nima bitta xona, bu yog'iga ikkita xona qilib qurildi. O'sha daraxt bitta shoxiga ham ziyon qilmasdan. Endi biz uyga kirgan odam ostondan kirgandan keyin salom ham qolib ketadi, boshqa yanda o'sha daraxtga bir pas qarab turishadi. Qadriga yetish kerakda, bitta daraxt ham o'zi katta voyaga yetguncha ham o'zi 10 yildan keyin boshlanadi. Ko'p hollarda mana shunday uyni oldida daraxt o'sadigan bo'lsa, ayniqsa tut o'sadigan bo'lsa, odatda kesib tashlashadi, shiras tushadi, xazon tushadi, tozalash kerak. Shiras tushadi. Xazon tushadi. Lekin mana endi qarang-da, uyi tepasida o'sha katta bo'lib soyabon bo'lib turibdi-da. Ketmaydi. 3-4 gradusgacha pasaytiradi ham-da issiqni. Ha. Oq tut shuna narsaki, tomiri uylarga ziyon qilmaydi. Yer ostidagi sho'r suvlarda ham
va bulat chiqarib beradi. Maqbaralar, uzoq muddatli tabiiy yodgorliklarda atroflarida oq tus ekilgan. Chunki sababi bu o'sha joyda quruq o'sib turadi. Yozi chillasida bizan hovlimizga kirgan odam biladiki, mana shu ostondan kirganda mana butun hovlimizni o'zi ko'chaga nisbatan 5-6 ham emas, undan ham salqin. Salqin. Podvalingizni ham qarasangiz, podvalingiz ham quruq bo'ladi. Podvalim ham quruq turadi. Bu sho'rlamagan. Ha, bu oq tut shunday xususiyatga ega. Turmush o'rtog'ingiz o'zi o'zlari juda qiziqadi, ha? O'zlari xirurglar, yaqinda 300 ta katta tuvada gullar ekib, hovlida qolsa qo'rqasiz, uylariga olib kirganda mani o'yimga kirgan. Haliga sambit gullar faqat bayin to'kadi, ularda bo'lsa hammasi gullar, hammasi chiroyli bo'lib turadi. Odam tanlaydi u ham. Buni bechmaydi. Sizda ham xuddi shunday vaziyat bo'lgan. 22 yoshimda turmushga chiqqanman. Turmush o'rtog'im bilan Toshkent shahrida yashaganmiz, ikki xonali uyda turganmiz. Turmush o'rtog'im ham mani gullarga qiziqishimni juda ham qo'llab-quvvatlardilar. Ular qanchalik balangi qo'ysiz, gul shunchalik yaxshi ko'karadi. Xo'jayinim qaytlardandir taxtalar topib menga o'sha tapchan dedingiz, balang qilib qo'yib berganlar. Chiroyli qilib gul terib qo'ygan edim. Testuroza bilasiz, ochiladi qiz. Shuni yaxshi ko'rardilar-da. O'shundan ko'proq ekishga harakat qilardim. Ochilganlarida o'zlari ham bahramon bo'lardilar-da. Qara gul yoshilibdi, qara gul qizil bo'lib ochilardi, juda ko'p ochilardi-da. O'sha davrdagi o'stirgan shu ro'zamni hozir o'stiralmayman, nimagadir-da. Hamma gulni kichkinasidan olib, chaqaloqdek parvarish qilaman-da. O'sha kitaski ro'za har yili olaman. Lekin avvalgidek o'stiralmayman, nimagadir-da. Harakat qilaman, dorilarni ham olaman, dorilarni ham sepaman. Gulkrab o'sganini ko'rmayman. Ana shu menda armon. O'zining egasi bo'lganda, turmush o'rtog'im juda ham yaxshi ko'rardilar gulni. Olib kelardilar o'zlari ham. Endi balki ularni vafot etganligi uchun ko'karmayaptimi deb ham o'ylayman. Shu ro'zani men o'stirib, xuddi avvalgidek gullataman deb o'zimga maqsad qo'yganman va men bu maqsadimga erishishdan qaytmayman. Xudo xohlasa. Chunki bizga bergan intervyuingizda ham alohida ta'kidlab o'tdingiz, har gal ochilganida turmush o'rtog'ingiz go'yoki sizga boqib turgandek bo'ladi. Shunaqa. Deb ta'kidlab o'tdingiz. Shunaqa bo'ladi. Bugun qanday gul bilan keldingiz? Azali qo'shnimga sovg'a qilishgan. Lekin qo'shnimda bir hafta 10 kun turib, o'zini xususiyatini yo'qotib, barglar to'kilib, qurishga o'tayotganda menga olib chiqdi-da, iltimos siz o'z parvarish qiling, nobud bo'lsa shuni o'ylab mas qilaman. Sizga lekin ishonaman dedilar. Parvarishini o'rgandim. Batafsil hamma qoidalarga rioya qilib parvarish qildim. Mana 1 oydan oshdi. Kurtaklar chiqib, endi ochilishga tayyorgarlik ko'ryapti. Sulayotgan gullar ham agar qo'lingizga tushadigan bo'lsa, gullab ketishi bejiz emas, chunki bolalikdan qiziqaman. Qiziqasiz. Keling yana hikoyangizni tinglasak. U vaqtlarda bunaqa gullarning turlari juda ham kam edi. Faqat shu qo'qon guli bor edi. Gultoji xo'roz, rayhon, ana shu 3-4 xil gul ekardim. Hali o'sib chiroyli bo'lib ketganidan hovlimizga kirgan odam bahrida gul ochilardi. Hovlidan tashqari ko'chaga ham gul ekdim deb qoldida, qarasam ko'chadan ozgina yer bor. Akamlar keyin chiroyli qilib arg'o berganlar. Men gullarni ekkanman ko'chaga. Qaynisaligi nomasham gullar bor edi, o'shani ekardim kechki vaqtga ochilardi. Yoki bo'lmasam yerda xuddi gilamga o'xshab ochiladigan gulbiyor bo'lardi. Gulbiyorni ekib qo'yardim. Ko'rganlar havas qilsin, odamlar bahramand olsin. Ko'chamizdan o'tib ketayotgan odamni to'xtatib turardida, bir pas tomosha qilib o'tib ketishardi. Men ichkarida qarab turardim-da. Yoki bo'lmasam ayollar o'tsa, to'xtaylimi gullar bir pas tomosha qilaylik deyishardi. Tomosha qilib, ko'rib, zavqlanib o'tib ketishardi. Men ana shunisiga ham qiziqar edim. Tabiatga agar munosabatimiz mana shunday bo'lsa, bugun iqlim o'zgarishi ham dolzarb muammoga aylanmasin. To'g'rimi? Daraxtning o'ziga xos xususiyati tepa qismi kislorod beradigan bo'lsa, ildiz qismi pastga qatmoq tarqalib, namlik ushlab turadi. Sizot suvlari ham to'g'ri. Normada ushlab turadi. Tog' zonasida archalar bo'lmasa, archalar tog'dan erigan suvlarni
sekillik bilan pastga tushib beradi. Agar archa bo'lmasa birdan tushib ketadi-da jarlik. Qor ko'chkisi. Ha, ko'chkilar bo'ladi. Yurtboshimiz tomonidan 2021-yilda yashil makon milliyohasi ish boshladi. O'sha bo'yicha hozirgi kunda har bir hududlarda mevali, manzarali daraxt buta ko'chatlari ekilib kelyapti. Bitta daraxt 1 yilda 120 kg karbonat angidrid gazini yutib, shuncha kislorod ishlab chiqaradi. Shunaqa foydali tomoni bor-da bitta daraxt. Dam olish mavsumi boshlanyapti va tog' yon bag'irlarga, tabiat qo'yniga ham otlanadi, ammo o'zidan so'ng nima qoldiradi? Mana shu masala. Lola qizqoq ochadigan mavsum keldi mana. Hozir hammaga bir oycha qip-qizil bo'lib turadi. Lekin terishar, terganda ham ahamiyat berish kerak, piyozchasiga tegmasligi kerak. Lola ham, lola qizqoq ham piyozchasidan o'sadi. Albatta saqlanish kerak tuproqning tagida keyingi yil o'sib chiqish uchun. Kamayib ketish mumkin. Keyingi yil urug' bermay qo'yishi mumkin. Noto'g'ri terish oqibatida. Kamayish hisobiga yaylovda ochilish bo'ladi-da. Ochilish. Shamol bo'lsa chang ko'tarilish bo'laveradi. Bu unga ham keyingisiga ham bog'liq-da. Hozir suhbatimizga qo'shiladigan yana bir mehmonimiz o'z ishiga bilim, mas'uliyat va mehr bilan yondashadi. Keling uni taklif etsak. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat. Keling, marhamat. Murodjon o'ziga xos apteka egasi. Ha, shunaqa desak, yanglishmaymizmi? Qo'ldan kelgan. Hamma dorilar tabiiy. Hammasi 100%. Endi ularni aslida dori ham deb bo'lmaydi. Ha? Tabiiy giyohlarda. Keling, lavhamizni tomosha qilsak. Mana shu joyda biz tirikchilik qilamiz. Hamma narsa o'zimizdan chiqadi. Patronlar, quritlar deysizmi? Vinagradni sirop, asaldan toza kompotli qoqib, buni o'zim tayyorlayman. O'rik qoqib, gilos, shaftolini, namatak, olma qilib aralashtirib tayyorlab qo'yamiz. Bitta pachkasi 4 marta, 5 martaga 2 litr, 3 litr suvdan 10-15 minut qaynatsa, shakar hech narsa kerakmas, o'zi zo'r. Mana bu gilos qoqsi. Shaharda bo'lmaydi menimcha, nihoyatda zo'r narsa kompotga. Mana bu xurmani qoqsi. Paxta zirigi deyiladi. Bu kuchli davlinasi bor. Nihoyatlanib, uncha-unchaga davlinasi tushmaydiganlarga rosa foydali. Va zera boy mana bu ham konsentrirgan, keyin chanqoq boshga qon tozalaydigan narsa. Toza rastor olib chiqib, bes ximikat mana shu bo'ladi. O'zbekchasiga qush qo'nmasinglar bundan. Bu jigar tiklashga o'tpay og'roga bu. Keyin mana bu barbari zirigi bariga. Mana bu chanqoq bosadigan konsentrirgan narsa. Mana bu miyata, tog' yalpisi. Mamlaqa patronoy qilinadi bunda. Buni ishqivozi ko'p. Bu ham bo'zvoshi, bu ham kuchli davlinasi. Asosan davlinasi borlarga zo'rda, keyin chibrez mana kigoti. Talab bunga ko'proq. Va miyataga ham talab ko'proq. Mash turishiga 5000 so'mdan. Kamida 10-15 martaga davlanishga bemalol yetadi-da bu. Bunaqa jaqimmat emas. Shiponlik davlanganligi zo'r narsa bu ham. O'zim buni sentyabr, oktyabrda oyida terib qo'yaman. 10 qop, 12 qop, 13 qop quritib sotamiz. Quritlar sigir quritlaridan. Bu ayolim yordam berib turadi. Har kuni chiqadi, guruhlar ko'payganda chiqadi. Yordam ber. Qo'ldan kelgancha yordam berishga harakat qilaman. Og'rishi yo'q. Uzumimiz bor, mayiz qilamiz. Shinni tayyorlaymiz. Ularni tozalab quritamiz. Daromad bo'ladi, yomon emas. Tabiatga bo'lgan mehringiz bolalikdan, ha, sizda ham. Biz endi qishloq joyda tug'ilganmiz, ha. Shu bolalikdan faqat tog'da yurganmiz edi endi. O'zim texnik meteorologman, ob-havo tekshiraman. Va shu bois ham endi mana giyohlar haqida gap borganda yuqorida ham ta'kidlab o'tdik, o'z-o'zidan termaysiz. Ha, terish mumkin bo'lmagan joylar bor, terish mumkin bo'lgan joylar bor. Keyin buni hamma payt ham terib bo'lmaydi, o'zini kerakli paytida teriladi. Va aytish kerakki, o'z xonadoningizda foydali giyohlarni yetishtirishga harakat qilasiz, tabiatga ziyon yetkazmasligi uchun. Bunda talab kuchli, ko'pchilik so'rab keladi mendan.
xonadon mana toqqa yaqin. Mana bu tepalik mana ko'rib turgan joylarda giyoh zo'r bo'ladi. Juda ham ko'p giyoh. Mana shu turishda 4 xil 5 xil giyoh bor. Asosan mana shulardan teriladi. Keyin yana tepaliklar bor tepalik. Lekin soqoq ekon maskani degan joyda giyoh terish mumkin emas. Chunki u taqiqlangan giyoh terish. Bu yerda chibres teramiz, taxta zirik teramiz, miyata deyiladi, yalpiz teriladi, dushitsa to'g'ray qon teriladi, zeraboy, gormichay, misol uchun choygul teriladi. 5 xil mana shu giyohimiz bor. Mana bu ismaloq deyiladi bu. Hozir ismaloq mana 1-martdan 15-aprelgacha ismaloq somsa yopiladi. Soqoqda 15-apreldan u yoqqa mador somsa yopiladi. Bu dalada uzumlarni ichida yetishtiramiz. Bu sepiladi. Buni maydalab yuyimiz, maydalab to'g'rab turib, keyin somsa qilinadi. Ismaloq somsa deyiladi. Bu juda zo'r narsa bu. Mashhurlarga yoyamiz. Qoqini tepada istarapilda, mana bu tomlarning ustida tegi toza narsa qo'yiladi, toza salafatlar yoyiladi. Keyin tepada bu tom istarapil deyiladi, o'sha yerda giyoh qurtamiz, salqin yerda. Quyosh tushish kerak emas, quyosh tushsa giyoh xashakka o'xshab qoladi. Agar quyosh tushmasa salqinda shunaqa ko'mkoy bo'ladi, chiroyli quriladi-da. O'shaning uchun asosan mana shu xonadonni qurtamiz. Bu tog' piyoz deyiladi, mana bu. Bu katta piyoz. Qarang, balandligi 1.5 metrgacha chiqadi. Mana bu o'zimizning mesli piyoz, mayda. Bu kichkina bo'ladi, bu 1.5 metr. Bu katta tog' piyoz. Keyin mana bu tog'loqlari endi xudo xolasa 1 kun 2 kunda ochilib qoladi. Qip-qizil sapsari bo'lib, ichiga aralashtirib ekkanman buni. Buni ichida ukrop bor, ko'kimiz. Hozir buni onam yetishtiryapti. O'sha ichi ham ko'mkoy bo'lib qoldi. Uydagilar buni o'rib oladi, keyin patirnon qilinadi bundan, patirnon. Odam ishtahasi ochildi. Ishtaha ochildi bu dono opa? Ha? Ayniqsa mana shu katta patir bor-ku, piyozligi bo'ladi. Piyoz bo'ladi, miyatasi bo'ladi. Anaqaligi miyataligi bo'ladi deb. Somsasi netinsin. Tabiatning o'zi biz haqimizda mana shunday qayg'uradi, shu kabi inomlarni taqdim etadi va shunga yarasha biz asrab avaylashimiz kerak. To'g'ri. Yashil makon loyihasi doirasida atrof muhitga ta'sir yuqori bo'lgan 1-chi va 2-chi toifadagi yirik korxonalar atroflariga yashil belbog'lar barpo etilyapti. Ekologik vaziyatni yaxshilash uchun bundan tashqari bog'lar qilinyapti. Ya'ni har bir hududda yashil bog', yashil jamoat parklari qilinyapti. O'tgan mavsumdan shu yilga qadar o'sha yashil makon loyihasi doirasi boshlangandan beri hozir kunga qadar masalan 900 gektarga yaqin yashil bog'lar barpo etildi. 800 gektarga yaqin jamoat parklari barpo etildi. Undan tashqari Toshkent viloyatining misol Bo'stonliq tumanidagi tog'oldi hududlarida vazirlik idoralari tomonidan 782 gektar bog'on barpo etildi. Ya'ni bu o'sha vazirlar o'zlarining bog'ini barpo etdi. Undan tashqari mana bu yilda o'zida Orol dengizini qurgan tubida 207 ming gektarda saksovul, qandim, cherkez va boshqa cho'l o'simlar ekilib, yashil qoplamalar ham barpo etildi. Men xohlardimki, shu yashil makonni har bitta xonada, har bitta yo'lakda, har bitta xonada yaratish kerak-da. Hech bo'lmaganda bir dona gul ekib bo'lsa-da, sa'y-harakatlarni boshlashimiz mumkin. To'g'ri. Va o'ylaymanki, bugungi dasturimiz ko'pchilikni mana shunday qilishga undasa ajab emas. Qo'limdagi gullarim gullab turgan mayski nimalarim. Ajab emas. O'zi gul sevarlar bu haqida soatlab gapirish mumkin. Soatlab gapirish mumkin. Dasturimiz so'ngida mana tomoshabinlarga ham ajoyib fotosuratlarni taqdim etamiz. Zavq olishsin va ilhomlanishsin. Ular ham harakatga tushsin. Bugungi ishtirokingiz va suhbatingiz uchun rahmat. Oqshomingiz xayrli bo'lsin.